bu yerda hozirda 28 bu yerda 30 ga yaqin o'quvchilar o'z shuna malakali assalomu alaykum biz bugun Jizzax shahri yosh jurnalistlarman assalomu alaykum biz xo'sh boshqa nechta sinf bor edi bu yerda ushbu markaz assalomu alaykum o'ziz Abdurahmonovani guruh assalomu alaykum muqaddas narzuqulova kanali obunachilari men hozir tashqarida assalomu alaykum azizlar keling biz hozir birgalikda yaxshi kayfiyatda yaxshi kunlar yoshlar markazida bu jurnalistlardan jurnalistlar yuz boshqatdan boshlay boshqa bugungi kunda o'zbekistonda 5-4 hokimiyat boshqatda assalomu alaykum do'stlar bugunda yoshlar bugun assalomu alaykum do'stlar bugun yoshlar nima hozir biz dars jarayoniga kiramiz Bahrom Tog'ayev darslarga xalaqit bermagan holda darsimizni tugatamiz yaxshi